Ha, ona, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Nega kecha uyga kelmading? Kecha ishlarim ko'payib ketdi, ofisda uxlab qoldim, ona. Ha, sening o'rtoqlari bilan aylangan bormoqchi ekan. Nima deysan, ruxsat berasanmi, bolam? Hech qanaqa aylanish paylanishga bormaydi. Uyda o'tirsin, ishlarini qilib aytib qo'ying. Ko'chaga ham chiqmasin. Telefon tutish yoqmayapti menga qizingizni. Mana shu telefon buzadi tarbiyasini. Toptoni uyga borganda gaplashamiz. Niye asabiylashyapsiz, jonim? Ko'rmaysan uydagilarni. Nima yurish bu, ukam? Ko'rganlar nima deydi? Kechiring, aka. Shundoq ziyoli oilani farzandi. Yoshligidan ichib, chakib yuribdi deyishadimi? Boshqa qaytarmaydi, aka. Uyalmaysan qilib yurgan ishingda. Uzr, uzr. Bu yurishni yig'ishtir, ukam. Undan ko'ra o'qib, uydagilarga yordam bergin. Hop. Bo'pti, turg'iz mani. Turg'iz. Ukam, turg'iz, kuchim bormi? Go'dayni qara. Aka, nima qilib tushib qoldingiz bu yoqqa? Kelayotganda yo'lni ko'rmay qolibman. Anaqa, uyimni bilasanmi? Ketdim, kuzatib qo'ygin. Hop, aka, hop. Hop. Ko'tardim meni sen. Jigarim, necha yillik o'rtoqchiligimiz hurmati yo'qdimi? O'zi kechadan ishdi yoki? Bir kun ichida necha yil og'aylardan yaqin bo'lib ketdi, zo'radmi? 500 ming kechgacha amallab turing, ответ qilib ketaman. Точно kechqurunga chiqib berasizmi? Erkak kishi lafzi bilan chiroyli, Jasurbek. Azamat ismi. Jasur Azamat. Yaqin yo'qdimi, iltimos. Bo'pti. Bu boshqa gap. Faqat kechgacha qilib bersangiz bo'ldi. Bizdan qolib ketmagan. 100 talik. Qaytarib 5 oling. Мужик. Ha, o'qchi. Shunchalar ichasan, og'zing sasib ketibdi bor. Sardor. Behruz. Erostik. Bilasanlar-chi. Отвечаю ham qotirdilar. Opachang oldiga kelyapsan? Opachasi emas, xolasini oldidan kelyapti. O'zidan 10 yosh katta. Lekin yaxshi narsa-da, Sardor. Zo'r narsa. Zo'r narsa. Narsalamalaring. Narsapadilar. Ha, Men uni qalbini yaxshi ko'raman. Husayn bo'ltab kelyapti-ku. ha. Kirish, uchib kelishini qara. Kela qol, bo'pti. Qani. Ha, ke. Rasm o'y kelibsan-u? Tatay, tatay. Anaqingni chaqib qo'y. Bolalar, yaxshimisizlar? Nima gap? Zo'msa? Oyog'im og'riyapti. Ey, Kecha yugurishga chiquvdim-da. Holicha kech payt futbol bor. Olib keting. Agar qo'lda o'ynash mumkin bo'lsa, boraman. Senga mumkin. Sardor, hozir tepaman tursam. Tep, tep. Tursam yomon bo'ladi. Sey, keling. Menga qara, Turkiyadagi doktor bilan gaplashdingmi? Gaplashdim. O'zimni ko'zim bilan ko'rmagunimcha aniq bitta narsa deya olmayman deyapti. Lekin umid bor. Nechi pul so'radi o'zi? Voy, onasini emsin, yo'q, e. 400 dollar matiga. Ay, yuringdan olib beraman, tur. Ko'p. Pulni qilinadi. Ha, 40 ming so'ragan bo'lsa, чётко. Germaniyadagi doktor 60 ming so'ragan, bilasan? Nima bo'lganda ham garib berib ko'ngling cho'ktirma. Sani tuzatamiz. Va, tur o'rningdan yugurib kel, suv deb bergin. Mana qanday qilingda? Chichib yubording, o'xshataman, suv. Ketdi. 40 ming qayerdan topamiz endi? Yur. Bo'pti, Ro'shan, gaplashamiz. Ko'tini burmagin, ey. Behruz, списка ni och, endi kimdan pul so'raymiz? Sardori tog'asi. Oyindan pul chiqmaydi-yu. Tog'am tilla odam, berarlar 100 talik. Ana shunaqa debdi. Tilla odam debdi. Unisi kumush chiqib qoldi. Unisi tilla. Bo'lmasam ertaga tog'asini ishxonasida ko'rishamiz, xo'p? Bo'pti, men ketdim. Xayrlashdim. Qayerga ketasan? Ishim bor. Mahallaga tashlab qo'y. Men mahallaga ketmayman, uzr. Qayerga ketasan? Ey, ishim bor, man boryapti. Ey, Ha. pampers og'aga. Ey, yo'qolay.